Ertalab nechida turuvdingiz? 3dan beri yuribsiz hozirgacha. Uxlaganim yo'q. Uxlaganingiz yo'q. Uxlamaysiz ham hali. Endi shu bilan iftorlik bo'ladi. 3da turganman, saharlik tayyorlab, narsalar pishirib. 3da siz shu qorningiz bilan 8 oylik bola bilan saharlik qilib narsa tayyorlab, nechta bolangiz bor? 2ta. Ular bog'cha maktabga boradi. Ularni jo'natdingiz, yuvib yig'ishtirdingiz. Ana ro'za tutganlar uyda yotibdi. Oh my god, bilmadim. Alloh bilguvchi, kimni ro'zasi qabul bo'lguvchi. Biz ojizmiz, lekin bunaqa homiladorni bunaqa qilib ishlatishlaringiz tarafdori emasman. Jonim olib ketyapti, kechadan beri belim bilan matgan. Yig'lamang, o'zi kirsin o'shalarga aytaman. Shuncha harakatingiz emanglagandan beshbattar. Buni javobini ham berasizlar, shunaqa qilib ro'za tutib, ro'za qabul bo'larmikan? Homiladorni yig'latib, lavlari qurib ketgan bir ahvol, og'riq bilan emanglaginimish yana. O'zi emanglasin borib ayting. Emanglamang, yotib damingizni oling.